Men senga baxt tilab kuzataman bu kecha. Oq libosda ko'rinadi ko'z yoshlaring yaltirab. Unga yeta olmadik, ey yuragim, kechir. Alamimdan ichaman qadahlarni to'ldirib. Men uni qizg'anardim o'zgalar nigohidan. U esa bugun bo'ladi o'zga yor og'ushida. Alloh o'zi asrasin sevgilim panohida. Men senga baxt tilab kuzataman bu kecha. Oq libosda ko'rinadi ko'z yoshlaring yaltirab. Unga yeta olmadik, ey yuragim, kechir. Alamimdan ichaman qadahlarni to'ldirib. Men uni qizg'anardim o'zgalar nigohidan. U esa bugun bo'ladi o'zga yor og'ushida. Alloh o'zi asrasin sevgilim panohida. Men senga baxt tilab kuzataman bu kecha. Oq libosda ko'rinadi ko'z yoshlaring yaltirab. Unga yeta olmadik, ey yuragim, kechir. Alamimdan ichaman qadahlarni to'ldirib. Men uni qizg'anardim o'zgalar nigohidan. U esa bugun bo'ladi o'zga yor og'ushida. Alloh o'zi asrasin sevgilim panohida.